Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz 2600 ta obunachisi bor Kasimov Gaming kanali sotuvga keldi. Xo'p, eng ko'p ko'rilgan videolarni ko'radigan bo'lsak, 163 ming, 56 ming, 47 ming mana shunday holatda ko'rilgan. Shorts videolarga asosan uzun video. Bu yaxshi degani, shunaqa normal kanallarda asosan uzun videolar bo'ladi. Shorts videolar esa uzun video prosmotr yemaydi. Xo'p, demak kanal normal, prosmotr bo'lmagan, lekin chunki video vobshe qo'yilmagan do'stlar, ko'rib turibsizlar. Kanal deyarli ishlatilmagan. Bir yil mobaynida kanal ishlatilmagan. Olgan odam sразу video qo'yib, staji bor odam yurg'izib ketishga, staji yo'q odam bo'lsa qiynalib, majazni o'chirib qo'yishi mumkin. Staji bor odamlarga taklif qilamiz, yaxshi kanal, bemalol gazini bosib ishlatavorasiz. Faqat argan video qo'ysanglar bo'ldi, AdSense yo'q, lekin AdSense qilib olasizlar. Xo'p, keyingi narsa, mana shu kanalimiz sotiladi, xullas kanal narxi 1700 ming so'm, konkret oladigan odam bo'lsa narxini kelishamiz. Plus edigan kanal bu do'stlar, AdSense qilib olasizlar, bo'ldi. Salomat bo'ling.